Yingillama. Nega? Men qara. Hamma like bossin. Bitta savol beraman, to'g'risini ayt, iltimos sendan. Hozir именно kimga страчить qilyapsan SMS? O'rtog'imga mana. O'rtog'ing erkak kishi, o'g'il bola, ha? Yo. Nima? Прям qizimi? Qiz bola. Voy, voy, yomoni-yu. Yomoni-yu. Nimani gaplashyapsizlar sizlar? Rahmat. Men efirdaman hozir. Salom. Mani ol bitta gapiray shu qizga, mani ol bitta. Hop. Gapi bor ekan senda, gapir. Salom jonim. Muncha chiroylisiz, ko'zlaringiz muncha chiroyli. Nigina o'rtog'ingiz xafa qilmayapsizmi? Nimaga buni настроение Niginani? Niginani, что-то настроение shunga ozgina pul beringlar. Bo'ldi, yo'q. Hammasi Bizga pul kerak yo'q, jinniroqmisan, ha? Boy-da bular. Jo'natib yubordingmi yo o'datib yubordingmi? Jo'natdim. Ey. Sen qanday aytsam ekan? Endi 3 kishi мойка ga borasizlar. Yo'q, uyda yotibdi ekan. Uyda vannada мойка. Chingiz, mani boshim og'rib qolyapti. Qara, men boshimni davolatdim. Men Boshimni to'xta. ko'p asabiylashsam boshim og'rib qolyapti. Mani To'xta, bil. asabiylashtirmagin. To'xta. Yo'q. 16 ta gul beringlar. Qaracha endi og'riyaptimi? Ozgina. Endichi? Ketdi og'riq. Ketdimi ana? Rahmat. Ha, ko'rdinglarmi? Jonim, man o'zim davolayman mana borki. Distansionda shunaqa davolayapman. Agar Mana sal og'rishni boshlayapti, peshona tarafimdan og'riyapti. Peshonasida qara. Пошел. Iflos. Gul beringlar. Buni sumkasini yeysan-da. 16 ta gul. Qani ketdi o'g'lim. Qani bormi bizda? Nega? Sikki odamlarni hozir g'aybat qildik. Telefonda gapiraverib. Feyuza ham hozir Feyuzani Feyuzadan so'rab qutuluvdim. Telefondasan, biz ham men bilan battle o'ynamaysan deyapti. Menga qaramaysizda, siz men siz bilan o'tiribman. Diyor nima qilyapsiz sanga qarab et menga? Et nima gaping bor Chingiz? Et. Bitta shartdan bo'lsaylik, bir raund bundan keyin Yo'q, shartdan ketaman bo'lsaylik. bundan keyin. Nimaga sen o'zingni men senga qachondir men ishim bo'lib tushib telefon qilib battle och desam, ko'tingni burasan-ku mana sen shunchalik Mana bu shuncha yerga odamlarni kirib aytib yozding. oldida aytyapman. Любой payt meni chaqir, men kelaman. Yo sen shunaqa deyapsan, men senga telefon qilsam, mana xohlasang по факту давай будем по факту общаться, да? Yo Olma ko'timda, yo ko'timga Olma. geman chiqdi, yo ko'timga mix kirdi, yoki karam toshyapman. Sen o'ylaysan men to'poymanmi? 24/7 kompyuter o'ynab o'tirasan. Chimo bilan? Ol meni jonim. Nima to'xta, tushunmadi deymi mana? Yo, Ah, nega? Ancha o'zingizni oldirib qo'yibsiz, jonim. Ancha potit qilib qo'yibsan, mani kimligimni esingdan chiqaribsan, a? Voy. Nakalini qo'yganlarim esingdan chiqibdi. Tushunmadim. Nakalini qo'yganlarim esingdan chiqibdi. Nima nakalingga qo'ygansan? Nakalini qo'yganman sani. Nakalingga qo'yaman hozir sani. Qo'yga tiqilma, tushundingmi? Nima qilasan? Xafa bo'laman-da, nima bo'lardi? Xafaman jonim. Bo'pti, Chingiz meni kutishyapti, men ishim bor, ketdim. Nima ish? Bundan zarur ish Chiqishim bormi? kerak-da, yopiladi 12da мойка. Bo'pti. Yana bitta bo'lsaylik, bundan keyin Yo'q, oxirgisi. bitta deb mana. Sog' Bir oxirgisi, oxirgisi, Yo'q, chin Chingizbek so'zim. yaxshi gaplashganimiz Oxirgisi jonim, Yo'q, oxirgisi. yo'q, Yana bitta yo'q. jonim. Ertaga soat 8 da o'ynaymiz, завтра 8, хорошо? В O'zbekiston. Серьезно. Да, до 10 Ha, будем. keyin raym qaytarma, bittani bosaylik, Yo'q, ketamiz. ikkita o'yin, yo'q. Shu raund menga kim bor подарка uradigan? Yo'q. Man uraman. Yo'q, o'tir. Urishadi. Kerak emas, давай. Давай, 4000 ta odam o'tiribdi. Ertaga, yo'q, ertaga. 4000 ta Ertaga. odam o'tiribdi, nega? Bos. Yo'q, ertaga. Qoning to'yib qolibdan san, a, nega? Qornim to'ymagani uchun ham ketyapman, bo'pti. Bos, hozir uraman man. Yo'q. Bos. Nima urasan, Chingiz? Uramanda, qarab Ertaga turib, o'ynaymiz. o'zingizga o'tib uramanda, jona. Bo'ldi, oxirgisi. Nega? 10 000 ta odam bo'lib ketdi efirimda. Ё-моё. 10 000 ta odam bo'lib ketdi efirimda, nega? Nega Hamma 10 000 ta like odam o'tiribdi, nega? Jonim. Jonim.